Mamlakatimiz ta'lim tizimida Finlandiya tajribasini qo'llash yuzasidan keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Chunki Finlandiya maktablarining o'quv dasturlari bolalarga berilayotgan har qanday bilimlarni amaliyotga qanday va qayerda qo'llashni o'rgatishga, ularni ijodiy va erkin fikrlashga undashga yo'naltirilgan. Davlat rahbarining topshiriqlariga asosan Finlandiya ta'lim metodikasini qo'llash uchun tanlangan maktablarda o'quv yilining 3-choragidan aynan ushbu uslub asosida ta'lim olib boriladi. Farg'ona viloyatidan esa Farg'ona shahridagi 33-chi o'rta umumiy ta'lim maktabi tanlangan. Ta'limga ilg'or metodikalarni joriy qilish masalasida shaxsan davlatimiz rahbari tomonidan juda katta e'tibor berilyapti va bunga yetarli sharoitlar ham yaratib berilyapti. Mana shu Finlandiya metodikasi asosida yaratilgan darsliklarni aprobatsiya jarayonini tashkillash uchun har bitta viloyatda bittadan tayanch maktab tanlangan bo'lsa, bizi Farg'ona viloyatimizda mana Farg'ona shahridagi 33-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi tanlab olindi. Aprobatsiya jarayoniga jalb qilinadigan 9 nafar boshlang'ich ta'lim o'qituvchi hamda pedagoglarni yangi metodikalarga o'rgatish milliy markazini o'qituvchilari birgalikda respublika o'quvlarida ishtirok etib kelishdi va sertifikatga ega bo'lishdi. Davlatimiz rahbari tomonidan ta'limda andoza olish uchun aynan Finlandiya misol qilib ko'rsatilgani bejizga emas. Ushbu mamlakat ta'lim sifatini baholash bo'yicha o'tkazilgan xalqaro tadqiqotlardagi o'z muvaffaqiyatlari bilan ajralib turadi. Fin o'quvchilari ta'lim sifatini baholash bo'yicha tadqiqotdagi barcha yo'nalishlarda savodxonlik ko'rsatkichlari bo'yicha eng yaxshi natijalarga erishib kelmoqda. Ma'lumot o'rnida Finlandiyaning asosiy ta'lim to'g'risidagi qonunida Finlandiya ta'limining 3 asosiy maqsadi belgilab berilgan. Birinchisi o'quvchilarga hayotda zarur bo'lgan bilim va ko'nikmalarni berish. Ikkinchisi jamiyatda rivojlanish va tenglikni targ'ib qilish hamda uchinchisi butun mamlakat bo'ylab ta'lim sohasida tenglikni ta'minlash. Maktablarda haftasiga 5 kunlik o'qish joriy etilgan. Barcha maktablar bir xil mavqega ega. Bolalar qobiliyatiga ko'ra turli sinf yoki ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalariga ajratib o'qitilmaydi. Fin maktablarda boshlang'ich ta'lim 6 yil davom etadi va 3 sinfgacha bolalarga baho qo'yilmaydi. O'qituvchilar tomonidan uyga vazifa deyarli berilmaydi. 2017 yildan boshlab aksariyat maktablar dars vaqtida ruchkadan voz kechishgan hamda dars jarayonida to'liq kompyuter va planshetlardan foydalaniladi. Endilikda tanlab olingan maktablar ham fin ta'lim metodikasiga xos jihozlanadi. Mana shu sinflarning moddiy texnik bazasini ta'minlash masalasi bo'yicha mana viloyat hokimligi tomonidan qariyb 1.5 milliardgacha bo'lgan mablag' ajratildi. Buni o'sha 800 milliondan ortig'i planshetlar o'quvchilar uchun, noutbuklar, elektron doskalar sotib olish uchun ajratilgan. Albatta, tajriba sinov jarayoniga pedagoglar har jihatdan tayyorlantirildi. Xususan joriy yilning 4-9 noyabr kunlari Abdulla Avloniy nomidagi Milliy tadqiqot institutida xalqaro ta'lim tajribalari asosida yaratilgan darslik larni aprobatsiyadan o'tkazishga bag'ishlangan respublika o'quv amaliy seminari tashkil etildi. Ushbu seminarda Farg'ona shahridagi mazkur maktabning 9 nafar eksperimentator sifatida tanlab olingan boshlang'ich sinf o'qituvchilari ishtirok etdilar. Mana biz hozir yangi Finlandiya tajribasini o'z og'zida turibmiz. Biz yangi davrni mana xudo xolisa boshlayapmiz. Biz 5 kunlik o'quv jarayonlarimizda juda katta yangiliklarni oldik. Ayniqsa darsliklar, darslardagi katta o'zgarishlar. Masalan, bironta fan to'laydigan bo'lsak, har bitta darsda alohida loyihasi ishlab chiqarilgan. Mana shu loyihada qiziqarli o'yinlar, yangi metodlar qo'llangan. Bola o'zini metodlari orqali darslikdagi yangi mavzuni qabul qiladi. Va bolaning eng asosiysi erkin fikrlash, mustaqil o'zining fikrini bildira olishi katta e'tibor beriladi. Fanlararo integratsiya juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Masalan, tabiiy fanda o'sha yerning tabiiy yo'ldoshlarini o'tdik, uni ona tilda yozdik, matematikadan hisobladik orasidagi masofalarni, texnologiyada uni yasadik, tasviriy san'atda uni chizdikda o'zimiz o'quvchilarda qo'shda jarayonda qatnashdik. Keyin bizga berilgan planshetlar yordamida ularni jonlantirdik. Barcha sohalardagi taraqqiyot kadrlarning bilim va salohiyatiga bog'liq. Bu esa ta'lim sifatini oshirish, bolani boshlang'ich ta'limdanoq erkin fikrlashga, murakkab vaziyatlarda qulay yechim topishga o'rgatishni taqozo etadi. Bu jarayonda esa fin ta'lim tajribasi qo'l keladi. Dars jarayonida, darsni so'ngida bola o'zini o'zi baholaydi va bu jarayon orqali o'qituvchini ham baholab ketadi. Yangi metodlar darsliklardagi bizning mana milliy dasturimizdagi darsliklar bilan qo'shilib amalga oshirilgan. Bolani xatiga deyarli kam e'tibor berilar ekan, asosiysi bolani javobi. Mana matematika darsliklarimiz bizda bitta kitob, yil davomida bitta kitob bo'lsa, Finlandiya tajribasida esa yil davomida 4 darslik bo'lgan. Har bitta chorakda 4 tadan yangi darslik beriladi. Biz
matematika derslerinde bitta soatda 5ta misol yechamiz ve albatta uyga vazifa beriladi. Yangi tajribada ise 10tadan misol bor. Bola qana ulguradi bunga? Biz 5taga 45 minutda ulgurish qiyin. Lekin u yerda masalani shartlariga katta e'tibor berilmas ekan, asosiysi natija. Finlandiya ta'lim metodikasi asosida dars o'tishga hozirlanayotgan o'qituvchilar mazkur davlatning ta'lim sohasidagi yutuqlari omillarini o'rganishmoqda. O'qituvchilarning o'zi erkinligi yuqori, 30%gacha o'zi dasturini o'zgartirish huquqiga ega. O'zimizda ham masalan bizning o'quvchilarda barchasini chiroyli yoz, bir xilda matematikadan 30ta o'quvchi bo'lsa 30tasidan shoir yoki bir nima yo'nalish bo'yicha o'quvchilar chiqmaydi. Hammasi o'zining qiziqishiga, yo'nalishiga qarab o'quvchilarni dasturimizni moslashtirib o'zgartirishimiz mumkin. Sinflarni yoshimi kesim bo'yicha qiziqarli metodlar qo'yilgan. O'quvchilarda biz hozir kelib o'zimiz shuni tajribada o'tkazib ko'rdik. Qanday murakkablik qilmasmikan o'quvchilarga? Yo'q, murakkablik qilmas ekan o'quvchilar biz xohlagandanda ko'proq o'shani bajarishdi. Biz bolalarni faqat o'sha bilim olishga qaratgan bo'lsak, ular hayotga bolani tayyorlar ekan, mustaqil fikrlashga o'rgatar ekan, mantiqiy fikrlashga o'rgatar ekan. Kim bola o'sha hayotda o'zi o'rnini topa olar ekan. Mana o'zini qiziqishi bo'yicha yoki kasb egasi yoki birorta hunar egasi bo'lib yetishar ekan. Shu tomoni menga afzal ko'rindi. Men hozir shu nimada qiziqishlar asosida Georgiy Petrovning Oq nilufarlar yurtida kitobini o'qiyapman. Bunda Finlandiyadagi ta'lim tizimi, madaniyati, ulardagi o'qitilish usullari, metodlari haqida ancha keng ma'lumotga ega bo'ldim. Yurtimizning ertangi taraqqiyoti bugun maktab partasida o'tirgan avlodning qanday bilim olishiga har jihatdan bog'liq. Zero bilimsiz, ilmsiz taraqqiyotga erishib bo'lmaydi. Shu boisdan ham rivojlangan davlatlarning ta'lim tajribasini qo'llash, ulardan o'rinli foydalanish borasidagi ishlarga keng yo'l ochilmoqda. Tanlangan maktablarda fin ta'lim metodikasi qo'llanilishi yaqin yillarda albatta o'z natijasini berajak.